Chunki aziz qaynonam 30 ming vonlik go'sht qovurib bermoqchilar. Bugungi ужин ga sakkiz oyoqli ovqat, mosh novdasidan salat, bodringli kimchi, sous, qalampir va чеснок. Bularni go'sht bilan birgalikda salat bariga va kunjut bariga qo'shib yeyiladi. Yoqimli ishtaha. Vah, o'ldirsa ham go'sht o'ldirsin. Bu Koreyaning mol go'shti judayam qimmat Koreyada. Boshqa davlatdan keladigan molga qaraganda Koreyaning mol go'shti judayam qimmat. Mol go'shtini mazali qilib yeyishni o'rgataman. Mol go'shtini qovurib olasizlar, kunjut barigini olasizlar. 역시 한우. Kunjut bariga guruch, mol go'shti va Koreyada go'sht qovurganda botirib yeydigan o'zlarini sousi bor, samjang degan. O'sha sousdan ozgina olib qo'yasizlar va чеснок qo'yib shuni yeysizlar. Bismillah. Вообще maza. Va yana salat bariga xuddi shunaqa qilib yesangiz ham bo'ladi. 엄마. 응, 고마워. 응. 문 닫아. 응. Go'shting ozgina qolibdi deb yana ozgina qovurib beryaptilar. Chunki bu go'shtni pishirib-pishirib сразу yesa mazali bo'ladi. Hammasini pishirib olib, sovutib yesa bemaza bo'ladi. Shuning uchun ozgina-ozginadan qaynonam pishirib beryaptilar. 하나 더 몇. 고기하고 밥만 먹어.